Qadrli yurtdoshlar, qadrli obunachilarimiz, sizlarni kuzatib borayotganlarga bugun biz Oltiariq qishlog'ida ochilgan o'quv maktabiga tayyorlangan mebellarimiz bilan sizlardan bir tanishib chiqamiz. O'quv markazimizga ma'muriy ajoyib stullar tayyorlab berilgan. Stullarimiz materiallardan qoplandi. Barcha materiallardan o'tirganda yo'qotilib qolmaydi va Sidina qismlari, yoqilar, avarni tayyorlanadi. O'quvchilar uchun juda ham qulay. Va partalari, natalarning juda ham zo'r uchga qo'yuvchilar bor. Yonida bichilka va polkalar bor. Narsalarni qo'yish uchun juda ham chang va qulay tayyorlandi. Qo'yishda oltita xona uchun oltita rangda kombinatsiya qilib tayyorladik. Top holatda juda ham chiroyli. Narxi xonalarimizni ham ko'rib chiqamiz. Xo'sh. Ahli ajoyib svet buyam judayam zo'r chiqdi. Ranglarni sifatan baholasi judayam zo'r. O'quvchilarimiz uchun ham ajoyib kumbalar tayyorlangan. Buyog'da mana qizil rangidan tayyorlandi. Qizil rangi ham o'ziga yarasha juda ham chiroyli. Kimga shunaqa chiroyli ishlardan kerak bo'lsa, demak, orqaga chiqib qolsa, hamma yarar. Bu xonamizdan ajoyib rangga ega bo'ldi. Sifatlar juda ham qoniqtiruvchi. Har bir xonamizga 24 kishidan o'rinlari turdi. Buyog'da boshqacha ranglarimiz ham bor yana. Bu xonamizda ko'p rangdan, ko'p rangdan joylandi. Buyog'da salat degan juda ham odamga yoqadigan ranglardan. Ha.